Ja, du. Nein. Sag das wirklich, wie schon, was schon? Hat ihr noch? Das andere? Das andere so? Üçte kantiner. Üçte kantiner, halatini kantiner. Da. Başladık. Hurmatli kanalımız obunachilari, sizlarga muhim xabarni yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingiz yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating. Va atiga shu summa evaziga biz 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5ta YouTube kanalimizga sizning videoingizni reklama sifatida joylaymiz. Va nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, aziz do'stlar. Bugun sizlarga zo'r biznes investitsiya uchun biznes investitsiyaga mo'ljallangan obyektimizni taqdim etmoqchimiz. Obyekt bo'yicha asosiy ma'lumot joylashgani Xadra. Xadra mana shunday o'ng qo'limda sirk, ya'ni sirkning orqasida. 8 sotixli joy. Mana men bu joy. Men bu mineralka. Fasadlik. Nima? Devor. Bu burchagi, chap burchagi. I mana men bu territoriya. 8 sotixli joy. Chap qismida ko'rib turganingizdek ofis joylashgan. Ya'ni 5ta xona, 2ta sanuzel. To'g'risida sklad deymiz, ham ofis joyi, ham sklad ham bitta joyda joylashgan. Sklad qismida 3ta xolodilnik, konteyner xolodilniklari bor. Tak, endi bir sira obzorimizni boshlaymiz. Ofislarini, xonalarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Qani? Bismillah. Bu boshliqlar xonasi, menimcha. Mana. Aha, ofis stol rukovoditeli. Bu yerda mehmonlarni kutib olish, perigovorlar qilish. Hamma mebel sharoit akvariumlari bor. Buni ham hozir o'lchab. Bu xonani ham o'lchamini ko'rsatishga sizlarga harakat qilamiz. Birinchi xonamizning o'lchamlari 9 35 ga 4 96, 46.5 kvadrat metr. 46.5 kvadrat metr. Shift balandligi, shift balandligini ham ko'rsatayik, patolog. Shift balandligi 3.17. Bu yerda ham bitta xonacha bor. Ha, kladovoy xonacha. Kladovoy. Aha. Namaz, namazxon odamlar uchun ham qulaydi, ha? Da-da. Bemalol namoz o'qib. Tak. Bu birinchi xona. Tak. Mana bu ikkinchi xona, sanuzel. Ya'ni hojatxona. Aha. Kirish qismi va o'sha hojatxonadan iborat. Boiler Ariston, boiler Ariston. Suv, hamma sharoitlari bor. Yana bir bor qaytarib o'tamiz. Joylashgan lokatsiyasi Xadra, ha? Shayxon Tohir tumani, Xadra sirki shunday orqasida. Ikkinchi xonamizga kira olmadik, eshigi yopiq ekan. Mana uchinchi xonani ham ko'rsatib o'ting. Bu menimcha o'sha buxgalteriya desak ham bo'ladi. Uchinchi xonamiz buxgalteriya. Hisobxona. Buni ham maydonini ko'rsatishga harakat qilamiz. Uchinchi xonamizning o'lchamlari 4.98 ga 285, 14.2 kvadrat metr. 14.2 kvadrat metr. Tak. Aha. Keyingi xonamizga kiramiz. Mana yana bir xodimlar xonasi. Xodimlar xonasi akvarium G shaklida ekan. Bu menimcha menejerski. Marojniy bilan savdo qilishar ekanda bular. Shuning uchun xolodilnik konteynerlari bor. Mana bu Azbeki. Bu oshxonaga chiqish qismi, oshxonani ham ko'rsatib o'tayekdi.
Yana bir bor qaytarib o'tamiz. Uchastkani umumiy maydoni 8 sotix. Bu qismi mana oshxona. Ixchamgina bir oshxonasi bor. Hamma kommunikatsiyalari bor, ya'ni gaz, kanalizatsiya, elektrichestvo, svet, ha? Bu yoq o'sha xavozilnik konteynerlarimiz orqa qismi. Hozir boya obzor boshlaganimizda aytib o'tdik. Oldi tomonidan skvatga kirib boramiz. İ mana bu 5-chi xonasi. 5-chi xonasi. Bu ham xodimlar xonasi, dam olish. Mı, oy, muzdekkina ekan. O'chib qoldi. Yana bir xonamizning o'lchamlari 28 kvadrat. 28,5 kvadrat metr. Muzdekkina ekan. O'tga kira olamizmi? Kira olamiz. Bu yerda odam bor ekan-da. Mana xona ichida. Oga aytdi. Chiqib ketdi. Nechta odam Bu yerda qo'shimcha yana ikkita xona bor ekan. Bu yerda bitta xona, i bu yerda ham bitta xona. To'simlar gipsokarton. Gipsokarton. Endi skvatni ko'rsatayik. Tashqarida hozir qanaqa qolib ketdi, sanozga qolib ketdi. Ha, yana bitta sanuzil bor. Uchta sanuzil. Mana dush xonasi. Ha, hojatxona alohida, dush xonasi alohida. Ikkita razdelni sanuzil. Mana bu dux konturni gaz kotli, yana bitta boiler. Ariston dush, tualet, umivalnik. Biznes uchun juda qulay. Joylashishim i ham ofisim i skladim bitta joyda bitta lokatsiyada. Kelinglar aziz do'stlar, skladini ham ko'rsatamiz. Yo bismillah. Oh. Mana boya konteyner orqa tomonlarini ko'rsatdik. Bu yerda bitta, ikkita, uchta xolodilnik konteyner bor. Yonida razdivalka deyishdi. Mana bu orqa qismida razdivalkada kichkinagina xona. Kichkinagina emas ekan. Normal. Kurilka. Ya kurilka yapasın. Mana. Razdivalka kishilar kimga arasida joy ekan. Xullas biznes uchun juda qulay, lokatsiyasi ham juda qulay, shahar markazida, O'zbekiston poytaxtining markazida, Hadra sirk deta chiqsa bir 200 metr chiqadi. Sirkning orqasida. Yani malumatlar, doğru malumatlar ekranda ko'rib turgan nomeringizni olsangiz bo'ladi. Bu birinchi, ikkinchi malumatni video opisaniyasiga yozib qo'yamiz. Bemalol o'qib yana to'liqroq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Yana yer maydonimiz 8 sotiga. 8 sotiq yer. Xonalarni maydonini ham ko'rsatib o'tdik. Vizda ham ancha joy ekan-a. Bemalol bitta fura ham sig'adi. Da, fura ham sig'adi. Bu o'zi 15 kishi mashinasi sig'ish kerak. 10 tadan oshib chiqadi-da, yengil bor. Hamma kommunikatsiyalari bor. Ekranda ko'rsatilgan raqam orqali telefon qiling, ma'lumot oling, keling va albatta barakali savdo qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.